Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana yangi skuterimiz keldi. 6 ta akkumulyatorli. 72 ga 20 yangilik. Redline skuterimiz keldi. Welcome to use the smart Bluetooth e-bike. Yonida dugolar bor, himoya vositalari, Tezligi 60 ga chiqadi. Tezligi mana 60 ga chiqadi. Chamadonlari ham bor. Dokumentlari bor. Pedallari, telefon soladigan sumkachalarigacha bor. Kitobi bor. Chamadonlari ham bor mana. Kimga kerak bo'lsa, tagiga nomer qo'yib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar.